Safarga olib ketganimizda bizga juda asqotgan. Muzlatgich bo'lmasa ham uzoq saqlanadigan juda mazali go'sht qovurish usulini o'rgataman. Birinchi bo'lib dumba va qo'y go'shtini videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab olamiz. Dumbani qozonga solib, ozgina tuzli suv sovuramiz. Shunda jizlarning rangi chiroyli bo'lib, yog'i tez ajraladi. Go'shtni pastroq olovda ozgina qovurib, tuz sepib, past olovda dimlab qo'yamiz. Go'shtning suvi chiqib ketib, yog' yaltiragandan keyin to'g'ralgan piyozni solib, uni ham suvi qolmaguncha dimlab qo'yamiz. Piyozlarning suvi chiqib, yaxshilab erib ketgandan keyin bir bosh chesnoni mayda qilib to'g'rab, jizlarning yarmini vazira solib, yarim soatga past olovda dimlab qo'yamiz. Hozirgi ilik usulda paytida lanch bo'lib holsizlanib qolsanglar, bitta tayyorlab qo'yib, nonlarga surib yeb yursanglar, buatga kirib baquvvatgina bo'lib yurasizlar. Immunitetni ham yaxshi ko'taradi. Shundoq dumbayoqda pishib saqlangani uchun uzoq vaqtgacha eskirmaydi. Foydali bo'lgan bo'lsa, bitta yurakcha va shirin so'zlaringlarni kutib qolaman. Xolodilnikka qo'yib qotgandan keyin nonlarga surib yesanglar ham juda boshqacha mazali bo'ladi. Bay hitlarini shunaqa yeyishli, juda mazali. Plavisni not mazaligi yoshligimni eslatib yubordi, juda mazali.